Faqat surishimiz kerak. Ko'tarsak havo kirib ketib qoladi. Faqat suramiz mana. Tushuningizmi? Tortib ko'ring. Manfiy bosim nima ekanligini bilamizmi? Bosim o'zi aslida oxiri 0 bo'ladi. Bosimning oxirgi tochkasi 0. Faqat hozir bizning xonamizning ichidagi bosim, mana shu xonaning ichidagi bosim atmosfera bosimiga teng. 100 kilopascal uni qiymati. Endi o'sha 100 kilopaskaldan bosim kamaysa, biz uni manfiy deb ataymiz. Misol uchun 50 kilopascal yarmi qoldi, u manfiy bosim deb ataladi. Xo'p, hozir mana bu освежителni tagi g'avak, to'g'rimi? Tagi g'avak. Bu yerda havo bor, demak atmosfera bosimi bor. Hozir men qo'limni mana bunday qo'yadigan bo'lsam, qo'limni ustidagi bosim bilan mana bu ichida qolib ketgan bosim bir-biriga teng. Ikkalasi teng bo'lgani uchun tushib ketib qolyapti mana. Qo'yibdan tushib ketib qolyapti. Endi biz shunday ish qilishimiz kerakki, mana shuni ichidagi havoni umuman chiqarib tashlashimiz kerak. Vakuum hosil bo'ladi. Ya'ni manfiy bosim degan narsa hosil bo'lishi kerak shu yerda. Suvning vazifasi faqatgina qo'limizni kaftida mana bu sal yaxshiroq sirpanishi uchun va iloji boricha havoni kirib ketishini sal oldini olish uchun bu. Faqat surishimiz kerak-da. Tush desak ham tushmayapti. Tortib ko'ring. Mana. Tushundingmi mana? Qanday qilamiz? Tortib. Olaverasiz. Tortib ko'ring.